Assalomu alaykum. Yana bir bor hammaga. Xo'p, 2-liga bahorgi mavsum o'yinlari nimagadir yuklanmagan zakovat bazasiga. Tashlasam yuklanmagan. Xo'p. Davom etamiz. Navoiyning Antanta jamoasini savollarini o'ynab ko'ramiz. 15 tane savol. Kamroq, yaxshiroq. Bo'lar bu safar. Tak. Ketdik birinchi savol. Savolda bir so'zdan bir necha harflar tushirib qoldirilgan. Qatag'on qurbonlari kitobida keltirilishicha 1937-1938 yillar Qatag'oni davrida ko'plab diniy peshvolar, ruhoniy yetakchilar Sovet hokimiyatini ag'darib o'rniga Usmonobod davlatini yaratilishi haqida gaplar tarqatgani uchun qamoqqa olinadi hamda surgun qilinadi yoki otuvga hukm qilinadi. Diqqat, savol. Yuqoridagi gapda harflari tushirib qoldirilgan so'zni asl holida yozib bering. Usmonoboddan tushgan bo'lsa. Usmoniy obodmi? Usmon obod. Usmoniy obodmi? Yoki Rusmonobod. Usmoniy obod beramiz. Usmoniy obod. Musulmon obod. Monovatta. Hop, как обычно. Birinchi savol. Ajoyib tupa variantlar kelmaydi. Davom etamiz, ikkinchi savol. Samuel Butler'ning 1863 yilda nashr qilingan X mashinalar orasida nomli maqolasida mashinalar evolyutsiya qilib yer yuzidan odamlarni siqib chiqarishdan oldin mashinalarning barchasini yo'q qilish kerak deb yozadi. Diqqat, savol. X o'rnidagi 19. asrning birinchi yarmida tug'ilgan insonning familiyasini yozib bering. Hop, evolyutsiya so'ziga urg'u berilgan Darvin bo'lsa kerak. Darvin mashinalar orasida. Xo'p, Darvin beramiz. Nimalimcha Malthus chiqmasa kerak. Barchasini yo'q qilish. Gexli ham chiqmasa kerak. To'g'ri, Charles Darvin. Uchinchi savol. Diqqat, savolda bir so'zda bir harf ikki joyda tushirib qoldirilgan. Savolda bir so'zda bir harf ikki joyda tushirib qoldirilgan. Okay. Xalqaro matbuot 2024 yilning 6 mart kuni surunkali revmatoid artritdan 8 yoshda abstraksionist rassom Picasso vafot etgani haqida xabar berdi. Picasso'ning ajralib turadigan jihati u tumshug'ini lavlagi sharbatiga botirib kartinalariga o'z imzosini
qoldirgan diqqat savol. Harf tushirib qolgan so'zni asl holda yozib bering. Hop. Bu endi Picasso'dan tushib qolgan. Hop. Qanaqa hayvon, qanaqadir hayvon bo'lishi kerak, 8 yosh to'layapti. Picasso. Picasso da Picasso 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 so'zidan nimagadir hayvon chiqazi bo'lmadi. Tumshug'ini botir. Variant yo'q. Pig Casso. Nimaga Big assomas Picasso qilishgan. No, endi shotaki uni eshitgan bo'lish kerak ekan. Janubiy Afrikadagi cho'chqa haqida. No, men ham qachondir qayerdadir eshitganman, faqat Picasso. No, hatto agar pik ganida ham pik. No, vriyatli Picasso. No, mayli, it's okay. 4-chi savol. Yulduzlar fabrikasining ushbu ishtirokchisi 2017-yilda o'zining Yulduzlar nomli aloqa operatorini yaratishini e'lon qildi va bunda Atlasdan foydalanmoqchiligini ta'kidlaydi. Ushbu insonni toping. Okay, Yulduzlar Atlas. Звезды. Чолпан мы? Старс. И Атлас. Хоп, билиш икинчи савол. Ушбу фабрика эгаси 2023-yilgi filmdagi garderobida adrasdan foydalanadi. Va hozirda u boshqa Gollivud filmidagi ijrosi bilan haqiqiy yulduzga aylangan. Ushbu fabrika egasini ism familiyasini toping. Fabrika egasi. The fabricman Faberlic cho fabric garderobda adrasdan foydalanadi va hozirda u boshqa Gollywood filmidagi ijrosi bilan haqiqiy yulduzga aylangan. Ijrosi bilan fabrik, fabrik, plant.
yaxshi variant yo. Timothy Shalom. Okay. Izoh yo'q ekan. 5-savol. No, kстати, Timothy Shalom bu anaqa, xo'p, Dina'da o'ynagan aktyor. Boshqa mashhur filmini bilmayman. Anu Timothy'ni Atlas'dan foydalanmoqchiligi yulduzlar nomli operatorni yaratishni. No, xullas 4-savoldan topa Znaka fakt ikkalasi ham. Xo'p, 5-savol, diqqat. Savolda zeta, eta, teta so'zlari har biri boshqa bitta so'zni almashtirgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi o'qituvchilikning mashaqqatli kasb ekanligi haqida muhokamalardan birida X foydalanuvchisi o'qituvchi bo'lishing 3ta yaxshi tarafi bor. Zeta, eta va teta deya tweet qoldirdi. Diqqat, savol. Bu 3 afzallikdan ikkitasi imperatorlar bilan bog'liqligi borligini bilgan holda ularning har uchalasini yozib bering. Так, imperatorlar bilan bog'liq bo'lsa titul. O'qituvchi bo'lishning 3ta yaxshi tarafi bor. Imperatorlar bilan bog'liqligi. Xo'p. Imperator. Zeta, eta, teta bo'lsa, значит, bittasi qaysidir so'z z bilan, qaysidir e, qaysidir t bilan boshlanishi mumkin. Xo'p, ziyoli. Bunga variant bo'lmadi. Iyun, iyul, avgust. Prikolno. Ну, almashtirish, almashtirish. Zeta, eta, teta almashtirish chalg'itadiganda, shuni x, y, z xatiga qilib o'rganda, u boshqa narsa edi. Bu yerda endi zeta, eta, teta bunaqa almashtirish, xo'p, любой rus tilida ham, o'zbek tilida ham sportivni o'yinlarda zeta, eta, teta almashtirishi qanaqadir konsepsiyasi bo'lishi kerak. Javoblar yo o'sha 3ta javob z, e, t harflardan boshlanishi kerak yoki 3ala javob bir-biridan 3ala javob 3ta so'zi harflari eta, eta, eta ga o'xshab bir-biriga o'xshash bo'lishi kerak. Faqat boshdagi harflarni farq qilish kerak. Araz iyun, iyul, avgustmi? Uni boshqa oddiy abichni almashtirish qilsa bo'lardi. Alfa, beta, delta yoki x, y, z ta qilib almashtirsa bo'lardi. Ну, mayli. Savol o'zi yaxshi savol. Там логично, окей, прикольно. Типа сарказм qilib gapirgan. Bilmadim. Так, 6-savol. Diqqat, savolda almashtirish bor. 1959-yilda qurilgan Toshkent yaqinidagi Ulug'bek shaharchasida SSSR Fanlar Akademiyasining yadro fizikasi instituti tashkil etiladi. Tadqiqot
tadqiqot yadro reaktori quriladi va ishga tushiriladi. Shuning uchun bu shaharchani O'rta Osiyoning 105-chisi deb atashadi. Diqqat, savol. 105-chi soni bilan almashgan toponimni ayting. Endi men ximiyadagi elementlar to'chni bilmayman, no logichni hop yadro bilan bog'liq bo'lsa, bu toponim deyapti, tem bo'li. Tak. Menimcha Dubni bo'lsa kerak, adashmasam Dubni shahridagi Dubni shahri ham berilganmikan? Xo'p, Berkeley institutida yadro bilan aloqador narsa yo'q. Chicago shahrini nomi berilmagan. Ну, по-моему, Дубни. Дубни жавабыны берем. Алмашкан топоним на айтинг. Дубни. Дубна. Ну да, Дубна, Дубни, блин, Дубна. Шахара нома Дубна, а элемент Дубни. Борис Бешинчиса. Ну, bilmadim, zachyotmi. Ну, xullas o'sha Dubni. А вот, mana bu savol masalan-da, normalni almashtirish 105 elementga olib boradi i toponim. Chem bo'li yadro. Вот. Chem 5-chi savolga qaraganda almashtirishlar yaxshi yegan. Xo'p, 7-chi savol, diqqat, savolda bir so'z bilan boshqa ikki so'z almashtirilgan. Tushunmadim. Savolda bir so'z bilan boshqa ikki so'z almashtirilgan. Amazonka changalzorlaridagi daraxtlarning faqat bitta turi o'sadigan va boshqa daraxtlar umuman o'smaydigan hududlarni mahalliy aholi Chulyachaki nomli yovuz o'rmon ruhi yashaydi deb hisoblab IBO deb atashadi. Ikkinchi jahon urushi vaqtida Shimoliy Afrikada O'rta Yer dengizi qirg'oqlaridan Qatarra chuqurligigacha cho'zilgan nemis italyan pozitsiyalarini himoya qiluvchi minalar va tikanli simlardan iborat mudofaa to'siqlari o'rnatilgan hududni ham general Field Marshal Rommel IBO deb nomlagan. Diqqat, savol. Savolda almashtirilgan ikki so'zni yozib bering. Iblis bog'imi? Iblis bog'i. Yoki ilon bog'i bo'lmaydi bog'. Agar iblis ovusi nima orolim hududlar iblis oroli. Xo'p, devor so'ziga tushmayapti. Iblis orolimikin? Ну, вроде iblis bog'i yaxshiroq, chem orolidan ko'ra. Iblis bog'i berib ko'ramiz. To'g'ri, iblis bog'lari. Вот nimaga orol tushmadi? Chunki orolga olib boradigan narsa yo'q edi bu yerda. 8-chi savol duplet. 1895-yil Pesht shahrida Imre Uri tomonidan temir karetalar ustaxonasi sifatida asos solingan ushbu kompaniya keyinchalik avtobus kuzovlari va samolyotlar ishlab chiqarish
Avtomobillar texnikasi ta'miri bilan shug'ullanadi. Ikkinchi jahon urushidan so'ng samolyot ishlab chiqaradigan aksionerlik jamiyati bilan birlashadi va o'zining 1780 yilida mashhur bo'lgan balandparvoz nomini oladi. Diqqat, savol. Ushbu kompaniya nomini yozib bering. Bu kompaniya Pest bu Vengriyaning eng mashhur avtokonserni bu Ikarus. 1900 hop keyingi savol 1923 yil Belgrad yaqinidagi Zemun shaharchasida samolyot ishlab chiqarishga moslashgan aksionerlik jamiyatiga asos solinadi. Ikkinchi jahon urushidan so'ng ushbu tashkilot bazasida avtobuslar ishlab chiqara boshlashadi. 1992 yil Vengriyadagi o'ziga otdosh bo'lgan kompaniya bilan yuridik kelishmovchiliklardan so'ng o'z nomiga bir harfni qo'shib oladi va yangi nomga ega bo'ladi. Diqqat, savol. Ushbu yangi nomni yozib bering. Ikarus bo'lsa, Belgrad, Serbiya. Hop. Bikarus mu? Ikarus, Bikarus mu? Sikarus mu? Serbiya. İnkarus mu? İkarus, İnkarus. Yok ikon. Yok İkarus bu İkar. İnkarus mu? İnkarus. Bikarus. Sikarus. Yugoslavya. Rus, Serbiya, Belgrad, Serb, Bu birincisi Ikarus. İkincisi Sikarus. Sikarus, Bikarus. Zemnun şaharçası da yaptı işte. Zemnun bozuldu mu? Zikarus. Davayte Zikarus veramız ikincisiye. Ikarus. Oh shit. Ikarbus. Wow. Blin. Da, prikolno. Как Ikarus, Ikarbus. Bus kemagene o. Abidna. Tak, 9-chi savol. Uning aytishicha 30 yoshi arafasida ertalab uyg'onganida barmog'i to'xtovsiz titrayotganini ko'rgach, bu titroq kelajakdan xabar deb o'ylaydi. Diqqat, savol. 1961 yil Edmonton'da tug'ilgan ushbu insonning ism familiyasini aniq yozib bering. Tak. Edmonton. Tak. Edmonton Oilers, Kanada. Hop, agar Angliya tarafda Edmonton bo'lmasa, bu Kanadadagi shahar. Ikkala Jack. Barmog'i to'xtovsiz. Bruce Willis, Kanadalikmi? Nu adashmasam Bruce Willis yoshi katta edi. Chunki 80-yinchi yillarda krepki areshikda o'ynab yurgan paytlari. 61. Barmog'i to'xtovsiz titrayotgani kelajak future. Futures bilan bog'liq qanaqadir trader mikan?
Futures bilan bog'liq mashhur kanadalik trader 1961 yilda tug'ilgan. Bu hozir gideta 64 63 yoshlarda bo'lishi kerak. Jim Carrey mi? Kelajak. Yoki anu Back to Future'da oynagan aktyor mu onu bilin ismi yani kim yine. Ana o yan bo'lishi mumkin. Mashhur yaqinda Oscar olgan. Aktyor. Qayta gay rolini o'ynab Oscar oldimi nimadir bo'ldi yoki o'zi gaymi hayotda. Xullas mumiyada o'ynagan aktyor ismi nifiga eslashga vaqt ketadi. Ta короче, Jim Carrey variantini beramiz. Michael J. Fox. Michael Fox. Ну-ка. Google qilib ko'raylikchi. Ну да, o'sha Michael J. Fox Back to Future'da o'ynagan, Marty McFly rolini o'ynagan aktyor. Oy, da. Qiyin eslash. Edmonton, Kanada tug'ilgan. Tak. Hop, ketdik. 10. savol. Tarixchi Adib Xolid ta'kidlashicha 1941 yilda urush tufayli Rossiyaning Yevropa qismi ommaviy evakuatsiya qilinganida ko'plar 20. Stop. Tarixchi Adib Xolidning ta'kidlashicha, 1945 yilda urush tufayli Rossiyaning Yevropa qismi ommaviy evakuatsiya qilinganida ko'plab 20. asrning birinchi yarmida yaratilgan bir asarda O'rta Osiyo serobgarchilik, farovonlik, sel quyosh va boylar o'lkasidek ta'sirlangani tufayli ham shu joyni tanlagan ekan. Diqqat savol. Ushbu asar muallifini ayting. Bu endi Toshkent non shahri asari Shuhrat Abbosov film olgan o'sha asari muallifini so'rayapti. Bu Nevrov. Nevrov. Da, Aleksandr Nevrov. Hop, 11. savol. Diqqat savol. Har yili yahudiylarning Yom Kippur bayramida qaysi hayvonga butun yahudiy xalqining gunohi ramziy ma'noda yuklanib, sahroga qo'yib? Kozel otpushenie degan rus tilida ibora bor. Mana shu yahudiylari odatidan kelib chiqqan, yani hamma gunohini bechora echkiga aytib cho'lga qo'yib yuboradi. Echki. Echki to'g'ri. 12. savol. Savolda X so'zi bilan bitta so'z almashgan Brian Gerbert va Kevin Anderson muallifligida 2002 yilda yaratilgan X jihodi nomli asarda fikrlovchi mashinalar butun koinotda insoniyat ustidan hukmronlik o'rnatgani, odamlarda har xil eksperimentlar o'tkazib qiynoqqa solishi, bu qiynoqlardan to'ygan turli dindagi insonlar birlashib fikrlovchi mashinalar imperiyasiga qarshi katta masshtabda qo'zg'olon qilishgani va nihoyat g'alaba qozonishgani haqida hikoya qilinadi. Diqqat savol. X tarkibida 19. asrning birinchi yarmida Nottinghamshire'da tug'ilgan qaysi insonning familiyasini ko'rishimiz mumkin? What the heck? Apia Charles Darwin.
1800 no, birinchi yarmi bo'lsa 1800-1850 yillarda Nottinghamshire. Nottinghamshire bu Angliya, Buyuk Britaniya, no, где-то Angliya, Shotlandiya. Xo'p. Qaysi inson X jihodi? İkide variant var. Gerbert Wells Babbage. Babbage. Tak. Gerbert Wells adaşmasam Glasgow yok ki. Nottinghamshire Şotlandiya'da mas. Gerbert Wells Şotlandiyalik. Babbage verip koramaz. Samuel Butler. No, metaligini oyladım. Prost Samuel Butler. No, okay, mal. 13. Tetra Blitz. Birinci ve üçüncü savollarını muhokama qilish vaqti 25 sekund. İkinci ve dördüncü savollarga 5 sekundda vaqt beriladi. Hop. Nima qilarga? İkinci ve dördüncü savollarga 5 sekundda. Hı. 1980 yıllardaki qaysi ixtiro o'zining nomini oshxonadagi dumaloq qizil timerdan olgan? Vaqt ketdi. Dumaloq qizil timerdan olgan. İkinci savol. Endi esa 5 sekund dam olishingiz mumkin. 3. Francesco Cirillo nimani ixtiro qilgan? Tak. Espanderma. Типа Эспандер. O'zining nomini qizil timer, red timer dumaloq bo'lsa red sphere, red sphere red sphere. Ballpoint что ли? Red. Ручка mı? Yazdıyız, koyduyız, beş arada, aldıyız, yazdıyız. Tam şarkı ve ruçka i Red Circle что-то. Ну, окей. Джаваб. Битта джаваб агам, вроде, скорее всего, да? Ну, спандер. Шарки ручка вера. Помодоро техникасы. Помидоро методы. Shu kabi pomidor qatnashgan javoblar. Har qanday javob yoki javob yo'qligi. Pomodoro texnikasi. Xo'p. Nu qiziq fakt pomodoro. Bu vaqtni boshqarish time management uslubi bo'lib, u timer bilan ish va dam olish davrlarini o'lchash, ish paytida
diqqatni jamlagan holda ishlash va dam olish vaqtida diqqatni jamlagan holda dam olishdan iborat. Texnika bunday nomlanishining sababi uning ixtirochisi Francesco Cirillo pomidor shaklidagi oshxona tayyorlashdan foydalangan. Klassik pomodoro sessiyasi u 25 daqiqalik ish va 5 daqiqa dam olish. Okay, men uchun qiziqarli ma'lumot. 14-chi savol. Savolda bir so'zdan bir harf boshqa bir harfga almashgan. Savolda bir so'zda bir harf boshqa bir harf bilan almashgan ekan. Vonka filmida kartel egalarining noqonuniy ishlarini saqlovchi bunkerni ma'lum bir haq evaziga himoya qiluvchi manaxlar shopogoliklar deb ataladi. Diqqat, savol. Harfi almashgan so'zni asl holda yozib bering. No, endi bu yerda manaxda almashganmi yoki shopogolikdami? Chokogolik что ли? Vonka filmida kartel egalarining noqonuniy ishlarini saqlovchi bunkerni ma'lum bir haq evaziga manax shopogolik. Ну, как security guard. Что-то. Шома. Шона. Шопа. Шоко. Шоба. Шода. Голик. Шофу. Шоло, шоко, чопо. Ну, шопо готик. А боб ты шопо готик. Варианты набиралось. Шоко. Ну, блин. Чоко яхше идет, чем шоко. Шоко, да, горы. Shoko varianti boshida keldi, lekin nimagadir choko. Shoko emas. Choko bo'lsa kerak deb shoko gotik. No, okay. 15-chi savol. Savolda x va y so'zlari har biri bittadan atoqli otni almashtirgan. Sirojiddin Saidning X'dan bir kosa, Y'dan bir jom kitobi uning asosan nazmning kichik janralarida yozgan she'rlari, to'rtliklar, ruboiy fardlardan tarkib topgan. X 1079-yilda rasman qabul qilingan va to hozirgacha Eronda amalda qo'llanayotgan Jaloliy nomli quyosh taqvimi muallifi hisoblanadi. Y'ning o'g'li Sulton Valad esa asos sudda otasining ta'limoti bo'lgan mavlaviya tariqatiga asos soladi. Otasining ta'limoti bo'lgan mavlaviya tariqatiga asos soladi. Qaso x va y bilan almashgan so'zlarni yozib bering. Birinchisi hayyom. Hayyomdan bir kosa, jomiydan bir jommi? Yoki rumiydan bir jommi? Jom kim edi, adashmasam? Joma. Jom kiyim bo'lishi kerak. Kiyim bo'lsa, naqshbandi ham yaxshi tushadi. Naqshbandidan bir jom. Lekin naqshbandi rumiymikan, rumiydan bir jom yoki jomiydan bir jommi? Jomi ham eronlik.
Bo'pti. Xo'p. Xayyom Jomiy. Bin Rumiy. Ну, Rumiy o'g'li Sultan Valad plus ta'limoti bo'l, mablag' ta'limotga. Ну, окей, Rumiy xo'p, dinga bog'liq asarlari, umuman diniy yo'nalishda ishlaganini bilaman. Ну, ta'limotini, mablaviyligini bilish kerak ekan. Rumiydan bir jom. Ну, muayyanda savollar yaxshi. Faqat ba'zi almashtirishlarni hisobga olmasak. Bo'ladi. Xo'p, bugunga yetadi. Vrojde, sog'-salomat bo'linglar.